Şaşmayın, şaşmayın. Bir yerde iki de kabel bulan çukura koyuş gerek bana. Çıkıp kalan kabeller. Öyle böyle. Neçenlik kabel yok. Ya assalamu aleyküm kadirli vatandaşlar. Slablama Rahman Urustan. Demek dostlar kvartirada kızgın işket yaptı. Bir talay muamolaga duç geldik. Hozir hammasini sizlarga ko'rsatmoqchimiz. Va balki sizlar uy qurayotgan paytingizda shu muammolaringizni yechish oson bo'ladi. Yaxshimisiz? Xayr-xayrlar. Kayfiyatingiz? Sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat. Shunga bir ko'rsatsangiz, muammolar qayerda va nimalar bo'lyapti? Muammolar hozir bizda vannada. Vannani borib ko'ramiz. Xo'sh, qanaqa muammo berdi? Tak, hozir men rulyotkani olmayman. Aha. Do'stlar, uje hamma kvartira uje aboylari ob tashlandi va kafellar ham yechildi. Muammo nimada bo'lyapti vannada? Vannani o'zining razmeri, komnatan razmeri 1.70 ga 1.48, 1.49 kichkina. Biz vannani bunday qilib qo'ymoqchi edik bu tarafga. Bu vannani bunday qo'yish, ha? Lekin bizda mana bu stena 60 ta sig'maydi bu yerga. Ha. O'shaning uchun o'zi vanna standart necha bo'ladi? Vanna standart 70 bo'ladi. 70 bo'ladi. 70 bo'ladi. 70 ga 50 ga 50 bo'ladi, lekin baribir to'rkam uni chiqib qolyapti, ha? Chiqib qoladi bu yoqda. Biz bu stenani bu yoqqa sura olmaymiz. Bu yoqda keyin rakna sig'may qoladi. Ha. Shunaqa muammo. Do'stlar, biz bu muammoni yechish maqsadida simmetrichni vannalar bo'ladimi? Masalan, bir tarafi kichkinaroq razmerli, bir tarafi kattaroq. Mana do'stlar, ekranda ko'ryapsizlar, taxminan shu narsalarni qo'ymoqchimiz, lekin hozir Moskvadan akamiz telefon qilyapti. Podpishigimiz va shogird desak ham bo'ladi. Demak, akamizni o'zini magazini bor ekan, aynan shunaqangi santexnika dedimmi bu? Santexnika ishlari bilan shug'ullanar ekan, shu nima desam bo'ladi? Garshok, unitas, shunaqa narsalar bilan shug'ullanar ekan. Akamiz aytdi, men o'zim yordam qilaman. Hammasini tuzib, ko'rsatib, chiroyli qilib beraman dedi. Bu narsani kelgusi videomizda ko'rsatamiz albatta. Do'stlar, demak, qaranglar, bu yerda rakvina turibdi. Rakvinani tagiga hozir shunaqangi savremenniy nimalar chiqqan, rakvinani tagiga stiralni mashinani o'rnatish niyatimiz. Kompaktni rasmlarini ko'ryapsizlar. Bu endi joyda kamroq oladi. Xo'sh, tualet masalasiga kelsak, mana endi bu yer qanaqa bo'ladi tualet? Tualetda mana bollerni olib tashlashimiz kerak. Nimaga? Bu yer globinasi juda katta, ya'ni bollerni globinasi. Nechchi bo'lyapti? Uski bu yerda 40 bo'lyapti hozir bu. Aha. Mana bu yerda ko'rib bilan berkitganimizda juda chiqib ketadi. Unitas bu yerda o'qan neudobliy bo'lib qoladi. Aha. O'shaning uchun uskiroq boller olamiz. To'g'ri, kvadratni 50 emas, 20. 25 ni olamiz ichkariga. Bu ko'rblar bilan berkilib chiroyli chiqadi. Gashok qanaqa bo'ladi? Ну, подвесной инсталляция орнатып, ошонда гарчо яна ham катта болып, места катта болады жойлары. Ага, эркек киши үчүн биласызлар, эң зор жой бу туалет. Мен бергипти, планшет коймокчуман. Туалетте отурган пайда YouTube'дан өзүмүздү хамкасыпларды видеосун көрмөкчуман. Туалетти өзүмүз үчүн вообще чётке кооламан. Ишиме бербайбыз. Яна бир болады ку, гигиенический душ. Шуну ham коямызбы? Коямыз. А, гигиенический душ. Торат-порат кылышка жакшы-да. Мана бу yerda installyatsiya qilganimizda ko'rib bo'ladi bu yerda. O'shanda kak rasman bu yerda joy oladi. Uni hammasini kompaktni qilib qo'yamiz shunaqa. Tushunarli. Yana muammolar nimada? Endi muammolar bitta kuxniyada. Kuxniyada. Kuxni muammosi juda qiyin ekan, chunki masalan kim quryapti va kim mebel yasaydi, o'shalar o'rtasida совместный ish bo'lishi kerak ekan. Proyektlarni konkret rejalashtirib qilish kerak, qayerda nima bo'ladi, razetka qayerda, qayerimiz kerakda. Mana bu yerda ham bizda hozir muammo bo'lyapti. Avval devorni bu tarafga, asosiy tomon bu tomonga qo'yib qo'ygan. Eshik avval shunday bo'lgan. Avval shunday bo'lgan. Eshik ochilgan, mana bu yerda joy ko'p joyda zanimat qilgan. Ha, eshik bilan ochilsa, mana bu yerga joy просто так qolyapti, qolib ketyapti. Keyin mana bu yerda ham hozir eshik qolsa, bu yerda nalishniklar kesilib, xunuk chiqadi juda ham. O'shaning uchun biz buni bu tarafdan qoldirib, mana bu stenani bu qo'yamiz. Qarang, tushunishimcha, mana bu yerga qoladimi joy? Qoladi. Qancha joy qoladi? 10 santimetr joy qoladi.
10 santimetre devol koladı. Devol koladı. Mana bu kolgan devoldu bu tarafa koyup otamız. Bu tarafa koyup otamız. Sabah ne var bunun? Eşik açıldı ki sizde. Ha 10 santimetre bölgenek, açıldı. Açıldı, bana verdi eşik tek duradı, çıkardı, su oldu. Kigen bana verdi ki genelde fıklı çatırdı, kigen bu tarafa koyup otamız. Ha, bana bu fıklı çatırdı, bu tarafta böyle devoldu. Açık kirayanı, udobni. Yok asız kirasız. Aa, kararlı şu narsalar mı bilmiyorum ben de. Lakin yoktu. Bu narsanı özgürtiramız. Özgürtiramız. Bu özgürtiramız. Şu narsalar. Yine samiklerini muammoladan bir tanesi bu stayak, gazlı stayak. Ha bu gaz ha? Evet. Kuhniyalar proyekti boyunca stroyini halatiyenlik buladı. Oşanda bu muşatıladı bizge. Oşan için biz reşat kıldık. Bana bu divalda 7 cm'ye kurtaramız tepeye. Bu ne bile kurtarız? Gips kardon bulan mı? Gazabiton bulan. Anam uçu gips kardon bulamaz? Gips kardon bulsa, yerde kuhni oskende, usamak yakagende hamas. Kıyım bulan. Şunun, şunun, şunun. Katır olmaz gips kardon. Bu gazabiton bulan terip çıkaz. Bırak kalın. Şimdi ortaya gips kardonda ortaya nasılda koyup, usulini yakitse buladı. Bu nuluşu var yani. Bu karay. Bozu stayak mişat kılattığını göçün siz devolu kurtar yapsız. Kurtaramız. Anam uçun sabah. Stroyni xolodilnik bo'ladi-ku bu yerda hozir. Ha, mana shu kuxni bilan garmani garmanashim bo'ladi. Ну, xolodilnik do'stlar, mebelni ichida bo'ladi. Hozir mana rasmini ko'ryapsizlar, mana taxminan bizga proyektini chizib berishdi kompaniya. Mana shunaqangi kuxni bo'ladi. Bu endi mana shu ko'rib turibsizlar, hozir mana atmetka qilib qo'yiladi. O'sha yerda xolodilnik bo'ladi. O'sha xolodilnikni как мебел sifatida ochiladi. Shunga xolodilnik berga kirmaydi, deyapsizlar. Kirmaydi, kirmaydi. Bu yerda stolechnitsa standart razmeri 60 bo'ladi. Bu degani 60 mebelning ichiga xolodilnik kirishi kerak. Kirish kerak. O'shaning uchun mana bu stayak bizga mushak beradi. Bu yerda tekis devor bo'lish kerak. Bu bo'lmasligi kerak. O'shanda kirib hammasi chotka bo'ladi. Tushunali. Endi yana bir yerda bir muammo bor ekan. Mana bu shaxta do'stlar. Bu mana tepadan ham ko'rib turibsizlar. Bu shaxta bu yerda teshish ishtima qilish mumkin emas. Mumkin emas. Yana bir yerda joy bor. Biz şu kuhnini zakaz kılgın kampanyaya sürerdik ki bana şu joyda yan nima qilib berishar ekan, polkala. Polkala beradi. Polkala beradi. Şimdi yana bir de muammo var. Eğer biz devorga qo'shsak eğer, bu yerde sizde uski rayon qoladi. Buni o'ylab ko'ramiz keyin. O'ylab ko'riladi. Kerakmi, kerak emasmi? Tushunarli. Demak, bu devorga ijtimoiy qotirish mumkin emas. Kerak emas. Vintilni shaftaga iloji bor tegmasligi. Agar buni teshib qo'ysangiz yoki narsa bo'lsa, keyin zapqi chiqishi mumkin. Ha, yo'q. Tushunarli. Tushunarli. Demak, kuxnada hozircha shunaqa muammolar. I, bu yerga ikkita razetka qo'yadigan bo'ldik. Bu yerda razetka qo'yamiz ikkita. Bu yerda stol bo'ladi. Kuxnining stol. Kuxnining stol o'tirib choy ichadigan joy. Razetka bo'lish kerak. Bu yerda telefonni zaryadka qo'yishga yoki bir bilmayman, bir o'rta bo'ladi. Barbi kerak. Kerak. Shu narsani hal qildik. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Tushunarli. Balkon, обычный как балкон. Балконды ма қыламыз, брат? Balkonda utiplat qilamiz mı? Ha, ha. Balkonni utiplat qilib. Bo'ldi. Bu yerda yana kir-pir osadigan joy bo'ladi. Bo'ldi. Utiplat qilib, chiroyli qilib, chiroyli qilamiz balkonni. Xudo xolasa. Endi yana nima muammolar bor? Hozircha, hozir zalda qarang-da, zalda. Yana bitta muammo. Mana qarang, zalda eşik masalası keldi. Mashinani ham hal qilaylik. Hozir bizni uyda stili klassika bo'lyapti-da. Bu yerga mana shu eshikni mavna qo'chadigan qilganimiz yaxshimi? Yoki o'z bilasiz, kupe eshiklar bor, buni aytdim. U yerdan bayaqa nima qilinadi? Bu joy kam egallaydi. Agar endi sizda klassik eshiklar bo'lsa, agar kupega uni ustunlikka qilsangiz, chiroyli chiqmaydi u narsa. Nimaga? Klassika, klassika bu degan klassika bu asosan o'zi ochilib yopilishlari, o'sha o'zi klassika. O'zi klassika deyiladi. Klassika. O'shaning uchun u savremenniy modernlarda o'shanda bo'ladi, aytganingiz, o'shanda chiroyli chiqadi. Ya'ni umumiy dom qilsa, unda bo'ladi. Ha, umumiy dom. Knopkam bo'lsa, o'zi yopiladi, o'zi ochiladi. Qilamiz qabuladi. Xudo xolasa, xudo xolasa. Qarang, demak, bu yerga divan, pivan bo'lsa, bu yerga mini ofis bo'ladi. YouTube'da mini ofisi bo'ladi. Bu yerga divan bo'lsa, bu yerda katta televizor bo'ladi. Tayga stol, shuning uchun bu shtrabalar qilindi. Bu yerda televizor ustunovka qilamiz, devorga osamiz kranshteyn bilan. Bu yerda hammasi rozetkalar, dopalnitsiyalar, internet, TV hammasi bo'ladi. Hammasi u yerda bo'ladi. Bu televizor uchun. Shunda ana har xil simlar osilib yotmasligi uchun bu yerda. Keyin bu yerda komod. Komod bo'lsa, bu yerda o'sha dopalnitsiyalar rozetkalar. Ha, receiver o'rnatib qo'yilganda ular bemalol udobno so'z. Tushunali. Yana bir muammo bu yerda qaranglar do'stlar, bizda dom mana bu polukrug.
Mana bir taraf ko'ryapsizlar, o'zgina krug, mana bu taraf. Buni qanday hal qilamiz? Nima deb o'ylaysiz? Lekin aslında biz boshda o'yladikki, gips kardon bilan mana bu turbalarni ham yopib tashaymiz deb. Gips kardon bilan yopib, hammasini vabshe yopib, chotka qilib tashaymiz deb o'yladik-ku. Lekin keyinchalik agar remont bo'lsa, masalan suv oqsa, bu narsalarni buzishga to'g'ri keladi. Shuning uchun o'yladikki, bu yerda baribir nima bo'ladi-ku? Parda bo'ladi, hammasini yopadi deb plan qilyapmiz o'zi. Agar sizlarda qanaqangidir fikringlar bo'lsa, kommentariyaga yozinglar, o'qib albatta bu narsani inobatga olamiz. Demak, shunaqa, yana qanaqa muammo bor? Bu yerda muammo yo'q. Muammo kelgan yana spalniyimizda. O'xonadi. Aha. Bu yerda qanaqa muammo? Bu yerda muammo avval eshikni proyomi, o'zi bu yerda 40 santimetr qolgan. Biz koridorda hal qildik, bu yerda 60 ta shkaf bo'ladi sizda. Ha, shkaf kupe bo'ladi. Kupe bo'ladi bu yerda. Kiyim-kechak juda ham ko'p, bolalarning kiyimi, boshqa narsa shu kupeda bo'lish kerak. Bo'lish kerak, bu narsa kerak narsa. O'shaning uchun biz hal qildik, bu devorga qo'shamiz. 60 qilib. Ha, mana bu devor qo'shiladi bu yer. Qo'shiladi bu yerda. 60. Bu yerdan buzamiz, buni olib tashlaymiz. Ha, mana bu kesgan joylarni olib tashlanadi. Aha. Eshik bu yerga suriladi. Aha, o'shanda bizda ko'p shkaflarda hammasini joy deb turib, hammasi bu yerda kupe bo'ladi. Kupe bo'ladi. Tak, bu yerda uje. Bu yerda avval включатель tepaga qo'yilgan, bular neudobni standartni usatlarga tushiramiz. Bu uyga kirib kelgan payt xonaga svetni yondirib o'chirish uchun ha bu. Aha. Keyin bu yerda yana bizda televizor bo'ladi. Bitta televizor bo'ladi. Aha. Bu yerda yana bitta muammo, eng katta muammolardan. Aha, qaraqa muammo? Bu yerda zastroychilar oynalarni o'rvenni har xil qilib o'rnatib qo'ygan. Ha, past baland do'stlar. Bu oyna past, bu baland. Buni qanday hal qilsa bo'ladi? Buni hal qilish uchun endi bu oynani buzish kerak, buzib pastga tushirish kerak. Yo'g'i? Bilen stroyka yomon problem nechaganlik. Endi qaraylar, bitta hozi oynani yo bittasini pastga yo bittasini tepaga ko'tarish kerak, tushunishimcha. Mana daje podokonniklarni qarasanglar do'stlar. Podokonniklar daje bir xil urvinlar emas, har xil urvinda bo'lyapti mana podokonniklar. Agar yoki mana kimda-kim oyna ishlari bilan shug'ullanishsa, bizga chiqinglar. Aka siz nomeringizni qo'yaman. Bo'ldi. Ha? Bratni nomerini qo'yaman. Chiqinglar. Mana shu muammoni balki qanaqangidir yechimi bordir. Bu parda ham qo'yib yopib tashlasa bo'ladi bu narsani. Polni ko'rinmaydi. Lekin baribir o'ylaymanki, shuni tekisroq qilganimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu bilan bir qatorda moskitni setkalar kerak oynalarga. Keyin yana unaqa shtoralar kerak. Mana bu oynani ustiga qo'yiladi, shtora yopiladi. Hozir bu yer quyosh ko'p tushganligi uchun endi bir spalni qo'yish, shtoralar bilan yopib, shunaqangi funksiyalari bor insonlar bo'lsa, agar ko'p o'zimiz yurtdoshlar oyna bilan shug'ullanishadi, mana shunaqangi bu qanaqa oyna deyiladi bu? Двухкамерный пластиковое окно. Пластиковое окно двухкамерное. Agar shunaqa ishlar bilan kimdir shug'ullansa, mana shunaqangi muammoimiz bor hozir. Shuni yechishda yordam beradilar. Albatta bu reklama, albatta bu bepul bo'lmaydi. Xudo xolisa qo'ldan kelguncha kelishamiz degan umiddaman. Yana bitta muammo bor. Yana muammo bor. Bu yerda ruchkalarni ham almashtirish kerak. Ha, yo'g'i? Ochilib yopishdan ham juda qiyin. Mana bu yerda uje mexanizmlari ancha eskirib qolgan. Furnituralari eskirgan. Nastroyka qilish kerak hammasini. Mana ko'ryapsizlar, daje furnituralarni ham almashtirishimiz kerak. Do'stlar, chiqinglar. Shu bilan bir qatorda yana kimda qanaqangidir ideyalar bo'lsa, masalan, qaysidir kompaniya eshik bilan shug'ullanadi, qaysidir kompaniya yoki boshqa narsa bilan, bu строительство kerakli. Biz ochiqmiz, bemalol agar nomerga chiqarasizlar, o'tirib yana suhbat qilamiz. Misol reklama sifatida ham bemalol ko'rsatib bera olamiz. Shu bilan bir qatorda do'stlar, kimda agar ish bo'lmasa, mana shunaqangi kvartiralarda remontida ishi bo'lmasa, bemalol telefon qilib murojaat qilishlar mumkin, ishlar bor, chiqishib gaplashishlar kerak. Kimda-kim agar uy, kvartira remont qilmoqchi bo'lsa ham bemalol ochiqmiz do'stlar. Raqamlarni ko'ryapsizlar, telefon qilib gazini bosamiz. Endi bu bunday olganda bu bular muammo.
lekin priyatni muammo. Priyatni muammo. Chunki kelasiz, muammo ko'p, lekin baribir o'zingiz uchun qilyapsiz, bu qanaqadir zavq bag'ishlaydigan muammolardan bittasida. Remont ishi juda og'ir ekan. Men birinchi O'zbekistondagi kvartirani remont qildim. U yerda qancha muammolar chiqdi, lekin u na rastayani edi. Hozir bu yerda esa mana o'zim hammasini ichidan ko'ryapman. Вообще. Siz bu kvartirani remontdan tamom qilgancha siz ham ustaxta ishlaysiz. Gavyo. Вообще, rahmat sizga yana bir marta. Mana do'stlar ko'ryapsizlar, ish qizg'in ketyapti. Xudo xohlasa, mana shu uyni polni bitirgunimizcha sizlarga ko'rsatamiz. Endi ko'pchilik aytdi, high-tech stil qilgin yoki boshqa narsa. Men o'zim ko'proq shu klassikani yoqtiraman, даже kiyimimda ham ko'proq klassika odamlar biladi. Shuning uchun как klassik variantni o'zimizga bir maqsad qilib qo'ydik va klassika bo'ladi. Uyda ko'rinishi примерно oq rangda bo'ladi. Abo'ylar, mebellar oqroq bo'ladi. Oq serebristi. Klassika. Klassika. Hammasini o'zingizlar ko'rib, guvoh bo'lasizlar. Zo'rda hech qachon o'lmaydi, bodadan qolmaydi bu narsa. Endi yana bir narsa sizdan so'raydi. Mana ko'pchilik ham remont qilgan paytda qanaqangi mahsulotlardan foydalanishni siz maslahat bergan bo'lardingiz. Hozir bu yerga nima olib kelingan va nima uchun aynan bu mahsulot? Biz zakaz qildik shtukaturka uchun Goldband. Bu Rotman emas, Goldband. Goldband. U farqi bormi Rotman bilan Goldbandda? Farqi bor. Rotbandni ichidagi qo'shilgan pesoklari, kvarts pesok deydi, ular ham maydaroq bo'ladi. Goldbandniki sal kattaroq bo'ladi. Pesoklari. Pesoklari kattaroq. Toshlari deyiladi, ya'ni bu Goldband uncha qishiq joylarda agar patovshi suv olsa, qalinroq suv olsa, pozvolat qiladi bu ko'proq. Qalinroq yorilmaydi, eshitmay bo'lmaydi. Rotman yoriladimi? Rotmanda sal nima deydi, maksimal 3 cm ko'tarilish mumkin emas. Rotmanda. Bunda 5 cm ko'tarilsa bo'ladi. Tushibsa bo'ladi. Unda ham yo'q, 5 cm'dan keyin o'sha usreyni qilish kerak, setkalarni qotirib, lekin bizda hammasi yaxshi, devorlar joyida. Keyin bu Goldbandlar funksiyasi o'zidan shtukaturka qilinib bo'lgandan keyin o'zini o'zi isitadi. O'zidan issiq chiqib, bu reaksiyaga kiradi bu narsa. O'zini-o'zi quritadi. O'zini-o'zi quritadi. Protsess tezlashtiradi. Boshqa kompaniyalar ham bor, hammasini ishlatib ko'rganmiz. Ular shuvob shtukaturka qilib qo'yganidan keyin turadi bir hafta. A bular o'sha 2-3 kun ichida o'zini-o'zi quritib o'zi shpaklovka qilishga tayyor bo'ladi. Tushunarli. Sizdan bir narsani bir tushuray aka. Qarang, mana 17 avgust kuni tug'ilgan kunim. Tug'ilgan kunimgacha men bu uyga kira olamanmi, yo'qmi? Xudo xolasa. Va'da. Xudo xolasa do'stlar, 17 avgust kuni tug'ilgan kunim, aynan mana shu uyda o'zim tug'ilgan kunimni nishonlamoqchiman. Oila a'zolarim bilan, do'stlar bilan hammani shu yerga chaqirib, ham Novoselye, ham tug'ilgan kun dedik-ku. Bo'ldi. Shuning uchun qattiq harakat qilishimiz kerak, ha? Seriozmi-da? Harakatdamiz. Bo'ldi, hammani o'g'imamadi, va'da berdi, aka. Gavyo. Va'da. Gavyo, rahmat. Demak do'stlar, proyektimizni ko'rishda davom etinglar, o'zingizlarda hissiyotlarni qo'shmoqchi bo'lsanglar, telefon raqamlarini ko'rdinglar. Shu bilan bir qatorda bu yaxshi nima desam bo'ladi, har bir o'zbekda bir orzusi uy qurish, farzand qilish va hokazo. Ushbu videorolikka like bosib kommentariy yozinglar, men bundan faqatgina xursand bo'laman. Proyektimizda ikkinchisi Sankt-Peterburgdagi uyda, endi 3-chi proyektni kutib qolinglar. Do'stlar, 3-chisi undan ham qiziq bo'ladi. Uje protseslar bu yerda, shpaklovka, shkaturka, hamma narsa ketadi. Patologlarimizni xudo xohlasa, anaqa basseynmi, nima deydi buni? Chekdagi korpus qilamiz. Korpus bo'lib, stiraymi svetilniklar o'rnatamiz. O'rtasida natijnoy. Natijnoy. Ko'pchilik ham aytdi-ku, natijnoy bu zarar, uyoq-buyoq deb kommentarlarda o'qidim. Nima deb o'ylaysiz shu narsaga? Endi hozirgi zamonda kompaniyalar ham harakat qilyapti, o'sha bezarar qilib, kastingni qilib chiqarishga. Ha, zararsizlantirib. Zararsizlantirib. Hamma narsa hozir kraskalar ham, shtukaturkalar ham, hamma narsasi o'sha ekologik nimalarga hammasi chiroyli chiqaryapti, hammasi kastingni zo'r qiladi. Ha, ekologik talablarga javob beryapti. Demak, shunaqa do'stlar, proyektimizni ko'ringlar, kuzatib boringlar va bundan sizlar albatta nimadir o'zingizlarga olasizlar. Ishsizlar murojaat qilinglar. Kimni kvartirasini remont, ular ham murojaat qilinglar. Qanaqangi bir kompaniya bo'lsanglar, qanaqangi bir shu proyektga o'zingizlar hissalarni qo'shmoqchi bo'lsanglar, albatta telefon qilinglar. Sizlar bilan Rahmon Rustam va Suhayl aka edi. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.